Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan izchil islohotlar samarasida milliy iqtisodiyotimiz rivojlanmoqda. Bunda kichik biznes va xususiy tadbirkorlik subyektlarining yetakchi kuchga aylanayotgani xalqimizning turmushi farovonligini yuksaltirishda alohida ahamiyat kasb etmoqda. Mazkur yo'nalishda olib borilayotgan islohotlar tufayli tadbirkorlik subyektlari uchun yangi imkoniyat va qulay shart-sharoitlar yaratilayotgani ularning faoliyatida muhim ahamiyat kasb etyapti. Prezidentimizning havo harorati keskin sovib ketishining iqtisodiyotga salbiy ta'sirini kamaytirish uchun tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi 43 sonli qarori tasdiqlandi. Bu esa faoliyati ayrim sabablarga ko'ra to'xtab qolgan tadbirkorlik subyektlariga xursandchilik ulashdi. Sababi bu qarorda tadbirkorlar uchun bir qator yengilliklar va imtiyozlar yaratilgan. Fikrimizni Surxondaryo viloyatida faoliyat olib borayotgan tadbirkorlik subyektlari misolida davom ettiramiz. Termiz shahridagi Glass Expo mas'uliyati cheklangan jamiyati turli xil oyna mahsulotlariga dizayn berish va qayta ishlash bilan shug'ullanadi. Hozirda ushbu korxonada 35 nafar fuqarolar faoliyat yuritib kelmoqda. Muammolar yechimi bo'yicha viloyatimizda faoliyat olib borayotgan O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish bo'yicha biznes ombudsman xodimlari ham tadbirkorlarga amaliy ko'mak berishyapti. Asosiy ishimiz oynalarga ishlov berish hisoblanadi. Bu yilgi qishning sovuq kelganligi bizlarga ham ta'sir qildi. Prezidentimizning qaroriga asosan ancha yengilliklar bo'ldi tadbirkorlarga. Soliqlarni bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatlari mavjud bo'ldi. Davlat obyektini ijaraga olib, yakka tadbirkorlik bilan shug'ullanib kelayotgan tadbirkorlar endilikda ijara shartnomasida keltirilgan summani 5 oy muddatga bo'lib to'lashlari mumkin bo'ladi. Qarorning 4-bandida belgilangan davlat mulkidan ijara sifatida foydalangan tadbirkorlarga bir qancha imtiyozlar berildi. Bu misol uchun 2022 yil dekabr oyida, 2023 yil yanvar va fevral oylarida ijara to'lovlarini 1 martdan 1 iyul oyiga qadar 5 oy davomida teng miqdorda bo'lib to'lash sharti bilan imtiyozlar berildi. Bu o'sha oylarda ijara to'lovlar to'langanligi o'sha 5 oy davomida penya hisoblashlari bekor qilindi. Viloyatimizda jami 701 ta tadbirkorlarga 708,400,000 so'mlik ijara to'lovlari imtiyozli tarzda 5 oyga teng miqdorda bo'lib to'lashligi imkoniyatlari yaratildi. Bu esa tadbirkorlik faoliyatlariga ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Surxondaryo ta'min butlash mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan DSP ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Hozirda bu yerda 50 nafar mahalliy fuqarolar ishlab kelmoqda. Bugungi kunda bizga gaz, elektr energiya ham ulab berildi. Hurmatli prezidentimizni mana shu 2023 yil 3 fevraldagi 43 sonli qarorlar asosida mana shu tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida mana bugungi kunda soliqdan imtiyozlar berilyapti. O'sha bizga hisoblanadigan jarimalar, foizlar to'xtatib turibdi. Bundan tashqari o'sha bankdan olgan kreditlarimizni foizlari ham keyinchalik bo'lib to'lash imkoniyati berildi. Ishlarimizni yo'lga qo'yib oldik. Fikrimizni Termiz tumanidagi korxonalar faoliyati misolida davom ettiramiz. Faoliyat boshlaganiga uncha ko'p muddat bo'lmagan Termiz National Carpets mas'uliyati cheklangan jamiyatida hozirda gilam ishlab chiqarilmoqda. Zamonaviy har xil turdagi gilamlarni ko'rib ko'zingiz quvnaydi. Prezidentimiz tomonidan qabul qilingan qaror yaqinda faoliyatini boshlagan mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbarlari tomonidan katta mamnuniyat bilan qarshi olindi. Chunki yig'ilib qolgan soliq to'lovlarini so'ndirishda bir qancha imkoniyatlar bo'lgani faoliyatlar ikkilanmasdan davom ettirishlariga turtki bo'ladi. Ma'lumot o'rnida aytadigan bo'lsak, hozirgi kunda Surxondaryo viloyati bo'yicha 2023 yil 1 yanvar holatiga ko'ra 30,429 ta tadbirkorlik subyektlari faoliyat yuritmoqda. Qaror natijasida tadbirkorlik subyektlariga bir qancha imtiyozlar, preferensiyalar berildi. Xususan soliq yo'nalishida bo'lib to'lash, davlat ijara turgan tadbirkorlik subyektlarining ijara to'lovlarining o'zgarmasligi. Bundan tashqari revolver kreditlar berilishi va kreditlarning prolongatsiya qilinganligi bu tadbirkorlik subyektlariga bergan katta imkoniyatlar hisoblanadi. Bu borada tadbirkorlik subyektlari huquqlari himoya qilish vakil devoni Surxondaryo viloyati faoliyat ko'rsatuvchi xodimlar tomonidan targ'ibot ishlari olib bormoqda. Tadbirkorlik subyektlari bilan seminar shaklida ularga borgan holda tushuntirishlar olib borildi. Tadbirkorlik subyektlarining huquqlari va qonuniy manfaatlarini himoya qilish, ularning faoliyatiga davlat organlarining asossiz aralashuvining oldini olish, xususiy mulk daxlsizligining huquqiy mexanizmlarini yanada mustahkamlash, shuningdek, tadbirkorlik subyektlari huquqlarining ustuvorligi prinsipini ta'minlash maqsadida tashkil etilgan biznes ombudsman tom ma'noda tadbirkorlarning yaqin va ishonchli hamkoriga aylanib bormoqda.